Bugun juda ham ko'p keyslarni ochishimiz kerak, chunki o'yinda ancha muncha narsa qolib ketib qoldi. Man ocha olmadim, bildinglar, orada nima boshqa videolar chiqdi. Masalan, bugun kelgan оружие ni ham man bilmay qoldim. Ну, mana bugun olyapmiz, ertaga video chiqadi o'zi, tushunyapsizmi? Biz albatta ochamiz, chunki odamlar kutadi: yangi оружие keldi, Ultra qachon ochasiz buni? Qachon? Qani оружие? Yangilik bormi? Yangi open case qani deb so'rashadi-da mandan. Xo'p, demak, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan o'tirib bugun yap-yangi, ajoyib, qiziqarli, quvnoq yana bir open case videoyimizda siz a'zo bolachalar shundoqqina qarshiladaman do'stlar. Hozirgina man kuchukcha 31 13dan, ya'ni UC serisimizdan qancha UC oldim? Taxmin qilinglar, taxmin qilinglar, taxmin qilinglar. Kommentga kiramiz. 5 ming, 33 ming. Leji, taxmin qiling. Xullas, 40 ming olaman deganimni eshitib qoldida kecha strimda. Xullas, akalar, 40 ming UC oldik va ko'ryapsizlar. Yana bitta UC olishimiz. Tamom, buni ham olamiz. Bu ham qolib ketmaydi, hech xavotir olmanglar undan ham. Hop, bularni olsak. Men bildim, aytdingmi? Yo'q. Yuzdan eshitmadim. Yo'q. 36 minglik bonus Yo'q. olishingiz uchun 40 ming qilishingiz kerak. Значит, 40 ming yetmas ekan. 40 ming emas, 48 ming UC olganimizda 36 ming UClik bonus olar ekanmiz. Buni bilib olgan bo'ldik. Bu yoqda material, materiallarimiz, boshqa narsalarimizni olamiz albatta. Hozir esa akalar, bugundan boshlab, mana sizlar bu videoni ko'rayotgan число lardan boshlab open budget amalga kiryapti akalar, bilasizlar, open budget hamma yoqda yozishib boshqa qilishadi. Sizlar ko'ngildan xotirjam bo'ladigan bo'lishini xohlasanglar, ya'ni мошенник lar, boshqalar juda ko'p bu temada, bilasizlar, judayam ko'p. Masalan, ovoz, ha, ovozi вот manda ham ko'p bo'lgan, yani yozishar, ovoz berib, katta pul taklif qilib, mana buncha, mana buncha ber, oxirini kutsang boshqa yo'q. Уже hozir u darajada emas, oxirida ham, boshida ham bir xil narx. Necha pulga olib bilmayman, lekin UC servis emas, mana отдельный muflan ekranga chiqar, yuzerini, boshqasini mana ochilgan. Yozsanglar, mana shu necha pulga oladigan bo'lsa, UC ham beradi, pulini ham beradi, farqi yo'q. Uni o'zinglar ishonchli mana tashlab qo'yasizlar, ovoz berib, isbotlar tashlab qo'yasizlar, bo'ldi. Judayam odam ko'p bo'ladi, o'shani hisobga olinglar. Bu UC servisga o'xshab 3-4 sekundda javob qaytara olmasligi mumkin, lekin borani 10-15 minut uzoq cho'zilib ketsa, 10-15 minutda sizlar ishinglar hal bo'ladi, xudo xohlasa. Ikkita uchta admin qo'yyapmiz. Chunki bunda odam ko'proq bo'ladi. Endi UCsini tashlash, boshqa qilish, chekini tekshirishlar bilan shunaqa qo'lishadigan ish buni. Bunisi Muhimi, aldanmaysizlar. Muhimida aldanmaysizlar, xotirjamsizlar. O'z yoninglarda turgan do'stinglarga ishongandek ishonsanglar bo'ladi akalar. Qochib ketolmaydi hech Undan ham yaqin uzr. Hop, bo'pti akalar, uni buni qo'yinglar. Ana endi biz bu yoqda ikkita garantiya keysimiz kelgan. Birinchisi bu, bunda kuchaytiriladigan оружие yo'q, lekin mana bunisida kuchaytiriladigan оружие bor. Mana shu videoga like bosganlar uchun, bu faqat like bosganlar uchun akalar, oramizda qolsin, hech kimga aytmanglar, mana buni bossanglar. Oldin premium keys berardi shundan, lekin chiqib yuboryapti akalar. Like bosib qo'yish esinglardan chiqmasin. Menga buni nimasi yoqdi, bilasizlar? Menga mana bunisi yoqdi. Qaranglar, turishini qaranglar, kaskani qaranglar. Kaska ikkinchi leveli ham bir ajoyib. Yo'q, menga yoqdi, bilmayman, так boshqacha-da, anavi серьезный kaska nima, bu kulguli там. Pastga ko'ra muhabbat oshib ketyaptimi deyman, cho'da. Да, bars, bars. Bu orada bars qani, bars? Hop, uni buni qo'yinglar akalar, birinchisini ocham. Kvadra nimadir bo'lib ketmadimi Toshkentga borib? Nima ekan? Ana. Yo'q, bo'lmadi. Ana it olib yuribdi-yu, ana kuchuk. Ha, yo'q. Unaqa bo'lmadim. Xudoga shukur. Akalar, xullas, общий hisobda bizga necha yusiga tushar ekan bilmadim. Hozir buni ochib ko'ramiz. Garantiyadan bizga tezroq оружие sini bersa ham mayli edi. Kiyimini olamanmi? Menimcha olmayman. Kaskamizni berdi. Xo'p, yana bir ochamiz. Yaxshi. Bu yoqdan ham kel. Yana bir kiyimini ham berdi. Mayli, kiyimini ham olgan bo'lib qolaylik va oxiri Ana оружие mizni ham. Kostyumni ko'rsatmoqdim, tulki pulki set ekan. Ha, yo'q, o'zbekcha nomi shunaqa ekanmi? Tulki pulki. Tulki pulki seti ekan, rostdan ham shunaqa ekan nomi. Pulki. Hop, akalar, buni ochamanmi? Menimcha ochib ko'ray bitta ikkita. Nima, mandan nima ketdi? To'g'rimi? Ochib ko'ray. Bir ikkita ochib, balki nimadirlar berib yuborar. Qani, ochib ko'raylikchi. Ну, bu borgan sari qimmatlashib ketadigan keys aslida. Abdulaziz aka, bitta BMWsi bor, o'sha maqtab yuradi bitta BMWsida. Premium keysni bersa kerak deb o'yladim, lekin sochini berdi, yomon emas. Yo'q, Abdulaziz akamga haromi bitta BMWlar bor. Nuq istor qo'yib maqtaveradilar bitta. Voy, man qachon. Sizdachi? Sizda nechta? Ikkitami sizda? Sizdachi? Ikkitami sizda? Ikkitami? Nechta sizda? Ha, akalar, bu keysga o'tdik. Uni buni qo'yinglar. Buni sochini olgandim man. Bu мифический imizni ham ochib qo'yaylik orada. Sochi. Abdulaziz akam sochi o'xshar ekan. Uzr. Kecha Abdulaziz akam faoliyatlar davomida eng chiroyli gol bilan eng oxirgi gollarni urdilar. История mda qo'ydim. Lekin shu futboldagi eng chiroyli golni urdim menimcha, bilmadim. Yo, mani golim bo'lgani uchun shunaqa tuyulib ketdimi, bilmayman. Lekin ajoyib bir gol bo'ldi. Yurib ochkim terlab ketdi. Ha, bu orada akalar, xudo xohlasa, mana bu video chiqqan paytda o'zi hozir bir 100 tacha, 100 tadan ham kam qoldi. Instagramimiz 200 mingta bo'ldi. 200 ming подписчик Instagramda meni kuzatyapsizlar. Rahmat, boringlarga shukur. Mana har doim meni yonimdasizlar. 200 mingta odam, ya'ni подписка bosdilar. Hammasi PUBG katta ehtimol bilan, boshqa auditoriya meni tanimasa kerak deb o'ylayman shaxsan. Ну, bilmadim endi, bordir balki taniydiganlar. Yaxshi parashyutimizni berdi, yomon emas. Ну, bizga Kerak, parashyut emas aka. Mifikka ham mana buni bersa ham mayli, mana bu narsasini. Sumkasini ham olaylik orasida, garantiya to'lguncha da. Yo'q, bu kuchaytiriladigan emas, lekin ну olish kerak baribir, nimaga biz olmasligimiz kerak buni? Nima? Ochire, bunaqa emas. Ha, bo'pti, пропуск bilan, bang. Пропуск bilan yana bitta. Yaxshi, yaxshi, mana bu, mana shu kerak edi bizga mana. Пропуск bilan endi bo'ldi, endi bo'ldi, endi пропуск bilan ham bo'ldi. Hop, ano мифический si 260 tami, qanchadir adashmasam, 270 taga yaqin bir songa beradi. Ну, kristalni yaxshi berar ekan mana, ikkita, uchta. Ha, kristal. Oh, sumkasini ham berdi, чёткий bo'ldi. Full oladigan bo'ldi. Kiyimni ham olsak bo'ldi. Уже menimcha кейс full qilgan bo'lamiz. Qani? Qati. 96 bo'ldi donator deydi. Ha, yo'q, 96 emas, 97 bo'lishim kerak. 97 ga oz qoldi. Taktika yo'qmi? Taktika, maktika. Bunda endi bilmadim qanaqa taktika. Ikkitadan parashyut berdi, lekin aylanmaydi. Hop, bu orada akalar, shoot keysida menda 3 ta 4 ta ochilmagan, ular voy qotdi. Qotdi ana 100 ga bosib chiqsanglar qotadi degandi. Voy. Elit kirdi, qotdi. Qaysidir cho'milmagan kirganini o'zim ham sezgandim. Hop. Davom etamiz. Oha, 10 ming dan ko'p UC ishlatib qo'ydim Yana akalar. Yo'q, Ya yo'q, yo'q. Abona kelgan. Abona Abona. kelgan uchun ekan o'zi. Hop, akalar, uni buni qo'yinglar. Open budget uchun, open budgetdan bizga sotganlar deydimi, ovoz berganlar deydimi, tam shunaqa uchun. Lat beringlar akalar pul. Voy, men boshini olgandim u iflos nomard ablah. Bitta abo uchun. Abo uchun. Abo uchun, давай, bo'pti. Hop, abo uchun parashyut berdi abo uchun. Da, bosoling, bosoling, aynan o'tkazib yuborish. Hop. Ha, bo'pti, elit uchun mana. 1 2 3 endi bosaman. Manga bitta, da, bitta. Bo'pti, faza uchun bo'pti. Ha, borku o'zi yetadi, lekin bor kristalimiz. Ha, 1 bitta. Oxirgi bosing. Hop, ikki, hop, hop, hop. 3 3 tada bosaman. Oxirgi bitta пропуск bilan bosaman, bo'ldi, tugadi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Menimcha bu yoqdan qochish kerak akalar, buni olamiz. Parashyut hamma narsasini oldik biz, bo'ldi. Мифический imizni ham oldik. Parashyut вообще ko'p tushdi. Xo'p, bu yoqdan akalar haftalik materialimni olib qo'y, esimda bor edi. Mana bu yerdan ikkita material ola olamiz biz. Ikkita materialimizni olamiz. Xo'p, yana nimalar bor ololmagan narsalarimiz, hammasini olganmiz menimcha. Xo'p, endi mana shu joyda qiziq joyga keldik. Chutda kirganimizda menga bu yoqda berilmagan keysdan 1 2 3 4 5 ta мифический bor ekan. Qolgan hamma narsa menda bor. A? Hech qaysisini olmabsiz deb. Yo'q, men bilan bor. Ну, zo'r tomoni bizda tushgan narsa qayta tushmas ekan. O'shaning uchun bundan bir ochib ko'rmoqchiman akalar. Buni omadimni bir sinab ko'rmoqchiman to'g'risi. Оружие tushsa foyda. Bundan ancha краска ham beradi masalan, material ham beradi. Va o'shaning uchun akalar bundan ochamiz. Like hali ham bosmagan bo'lsanglar bosishni hozir ayni vaqti. Ayni vaqti deganda, давай мифик. Voy, мифик bermayapti Sizga lekin. bitta taktika o'rgataman, o'shani qilasiz. Faqat 100 ni bosmisiz. 100 ni bosmisiz. Ogohlantirildi. G'irt g'irt cho'milmagan taktikalar aytadi hozir bu bola bor. Men ishonaman shunga. Bosasiz. Yaxshi, menda yo'q ekan bu. Nahotki menda shu yo'q bo'lsa? Nima ekan, nomi nima ekan? Telba masxaraboz seti. O'zbekcha iltimos. O'zbekchaga o'girmanglar PUBG'ni degim keladi shunaqa payt. Сковородка. Akim, yaxshi, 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 yaxshi. Akim o'zbekchasi nima ekan? Halokatli belkurak. Masxaraboz. Qiyamni deyman tarjimasi. Tarjimasini menimcha o'zbek odam qilmagan menimcha. Falokat. Kalashni o'ynasangiz falokat keltirasiz. Yana bu. Nima poker poygachilar. Poygachilar kajavali, mototsikl kajavali. Anglish bola do'stlar. Kajavani nimaligini men lekin реально tushunmadim. Xo'p, краска larimizni yig'ayotganimiz menga bir tomondan yoqyapti. Коляска si bor yonidagi o'sha. Ha, yonidagi kajava deydimi shuni? Ana uni. Uchinchi odam. Ha. Baribir tushunmadim. Topdi. Hazil, hazil. Ofitsiantni kirgitadiganday bo'ldi bor, lekin premyera bo'ldi. Да, bu пропуск bilan bosaylik, bos. Ochsanglar, bo'lsanglar. Ha, bu akalar, manimcha akalar bitta kirib chiqish vaqti keldi mana bunaqa qilib, to'g'rirog'i. Bilmayman nimaga bermayapti, lekin bitta ham mifik bermadi hali. Bunga hayronmiz. PUBG. Ibrohimjon bo'ri uchun. Ibro keldi, mana Ibo keldi. Ibo, man 10 minut uzog'i dedim open budjetga ovozni. Necha minut beramiz open budjetga sotadiganlar, misol uchun, yozadiganlar uchun? Max uzog'i. Chekda. Aylanmay qoldik. Sizlar aylanmay qol, hali adminlar emas. 10 minut yetadimi hop sizlarga javob qaytarishinglar uchun? Ha, yetadi. 10 minut. Millionta odam yozadi yana. Man tushunmaydiganim bir kunda yozib tashlashda, birinchi kundan ko'proq odam bo'ladi, keyin sekin yengillaydi. Ну, yozaveringlar akalar, bemalol, bexijolat, uni farqi yo'q. Yaxshi, bitta мифический chiqardik. Yaxshi. Ertaga amaliyot seti. Ertaga amaliyot. Ertaga kiyiladigan set ekan bu. Bugun kiymaymiz bu setni, ertaga amaliyot qilamiz akalar. Mana shu tarjimalarni video qilib chiqish kerak. Yaxshi kiradi. Ну, o'zi kulgili kun. Yana o'zi ustidan kulib chiqish kerak. Kulmasa ham o'zi kulgili bo'lyapti. Yaxshi, PUBG kayfiyatimizni ko'taryapti. Necha yuzimiz qoldi? Men bor, yaqinda Bugatti keladi hali. Ey xudo, Bugatti keladi. Bugattiga 100 olib qo'yishim kerak. Men o'zi Bugattiga o'ylab 100 olmoqchi edim, lekin ochib yuboryapmiz men bilardi. 1 2 3 4 ta set qoldi. Hatto birortasini yana bersa edi, bitta set olib chiqib ketgan bo'lardik. Yaxshi, DP berdi hech bo'lmasa. 15 ming UC gacha qoldiraylik, 15 ming UC qolsin hatto. Ertaga yana RP kelish bor. RP ni o'zida 10 ming UC ketadi. Voy ona. Qilishga. Sizga qiyin. Man qiyin akalar, oson emas, menga ham oson tutmanglar akalar. Yoshligimda aytadi. Kalbasaga. Juda qiyinchilik vaqtlar edi, kalbasiga ham pul yo'q edi. Rosta akalar, hozir rosa qiyin. RPga ham pul qolmayapti, mana ko'ryapsizlar. Ha, men buni endi full qilib qo'yaylik endi 222 qolib ketmasin endi bu. Chiroyli turuvda, lekin okey buzib qo'ydik. Mana. Ber birorta set. Ya bermayapti, lekin bor-ku. Ye, kerak emas, kerak emas, Abdulaziz kerak emas. Garantiya oching aka. Taktika qarang, taktikani yuziga bosing bo'ldi. Ya, Qotadi. yuziga bosing deydi. Kerak emas, hamma. Otadi hozir. Otasiz. Ya, yana bir 300 tagacha olib boraymikin, hatto birorta set berarmikin degan narsa kelyapti, nima? Ketdi, da, ketdi. Da, oxirgisi, oxirgisi. Kerak, propускni ochish kerak, пропуск bilan, da, 300 tagacha. Yaxshi. Shoot berdi, yaxshi. Oching dedimi? Oching dedimi? Пропуск. Пропуск da lekin bo'qam bermadi uka. Drop yerga tegishi bilan. Bosib qo'yganmi? Bilmayman. Anaqasida? Animatsiyani o'tkazib yuborish, давай. Yo, hozir ochasiz, ochdingiz-ku. Aha. Tez пропуск. Bosing. Ishga. Tashlab ketish. Tashlab keting. Tashlab ketish. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, mayli. Mayli, baribir biz bilgandik, biz kutgandik. Давай, bizga bu yoqdan краска ham bersa ishimizga yaraydi-da, хотя material bergani yaxshiroq, давай. Qarang. Ya, tamom, краска bergani yaxshi dedik-da, bo'lmasa 20 ta ber, ifloslar, nima bu 10 ta? Qarang. Ha, 20 ta bo'ldi. 20 ta bo'ldi. Ketdi bitta. Bo'pti, mana shu skarlini olaylik. Гроза tushadi. Ya, Skarel. Ya onangni, ya onang Yo'q. bitta dona material bersa yomon alam qiladi, lekin Ayoldan. O'zidan ketibdi-yu. Voy. Tashlab ketish. Tashlab ketish. Mayli. Tashlab ketish qilganimiz yaxshiroq ekan. Xo'p, yana boshqa hech narsamiz yo'qmidi? Biz ochmagan Amaliyot bor. anaqa qilgan amaliyot, ertaga amaliyot seti. Ertaga amaliyot seti ham bo'ladi. Bu yoqda hech narsamiz qolmaganmidi? Ha, menimcha bu yoqda hamma narsani olganmiz. Ayri boshlash. Okey. Ayri boshlash. Ayri boshlash. Bundan nimalar olmaganmiz? Mana qolib ketgan ekan. Chiqmaganman borib. Kim multfilm? Men olmaganingiz yaxshi. Ha, da bu hozir ko'p ham anaqa ham bermaydi keyin. Asab ketadi. Xo'p, menimcha yetarli, menimcha yo'q narsalarimizni ochdik. Yo nimadir yana qolib ketdimi? Ultimate'dan nimadir qolmaganmi? Ultimate'da yangi anaqasi kelsa deb material olib qo'yganlarimizni ham kecha streamda ishlatdik, nimadirlar ochib tashladik. Ultimate'dan lobbisini olmagandik, uni ham oldik. Hop. Eski ultimatedan hamma narsasini olgan ekanmiz. Manimcha shootni anaqalarini ochib olgan bo'ldik bu yoqda. Qani shoot? Qani shoot? Shoot. Shootni nimalarini ochib olgan bo'ldik? Qani? Прицел ochilmaganmi? 2x ochilib. Yaxshi, 2x ochilibdi. 3x хотя бы bo'lganda edi, mayli, endi mayli. Nima ham deymiz. Hech narsa bermadi. Почти hech narsa bermabdi, shuncha ochganimizga yarasha. Rahmat, rahmat, yaxshi ham rukatga. Ha, bu orada do'stlar, biz 100 olganimiz uchun anaqa bergan bizga, bonuslar bergan. Ha, mana 4 ta, lekin buni hozir ochmaymiz. Buni Bugatti'da ochsak kerak, katta ehtimol bilan. Xo'p, O'zingizga bitta challenge qiling, mana shundan 100 ta qiling. Mana shundan 100 ta yig'aymi? Qora kunga deb, qora kun bo'lmasin iloyim. Qora kunga deb yig'sanglar bo'ladi, o'shaning uchun yig'maslik kerak. Xullas, ha. Xullas akalar, like bosish, obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasa agar hali ham obuna bo'lmagan bo'lsanglar, xudo xohlasa har kuni bundan keyin yana videolar chiqishi davom etaveradi. O'shaning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi video, keyingi sizlarda ko'rishguncha deyman. Albatta Open Budget Lichga yana bir marta bittadir chiqdi mana shu yerda muflan esingdan chiqarma. Keyingi video, keyingi sizlarda ko'rishguncha hammaga rahmat. Bye bye.